Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Ismim Ziyodullo. Bugundan boshlab Kiyev kantor bo'yicha video kursini birgalikda sizlar bilan o'rganamiz. Xo'p, bugun kursimiz qisqacha tanishuv va kirish qismidan iborat. Darsni boshlasak. Kamina, qisqacha o'zim haqida tanishtirsam. 2017 yil Axborot texnologiyalari universitetini, telekommunikatsiya texnologiyalari fakultetini tamomlaganman. Tarmoq tizim administratori bo'yicha hozir ishlayman. Anchagina yetarli ish tajribasiga egaman. Ko'rib turgan ro'yxatda asosan qaysi texnologiya, qaysi tizimlar bilan ishlashimni yozib o'tganman. Xo'p, endi esa darsni boshlasak. Kiyev kantori o'zi nima? U nima uchun kerak degan savol tug'ilishi tabiiy. Har bir shu kursni boshlagan o'quvchida. Misol uchun siz qandaydir korxona yoki kompaniyada tizim administrator yoki sys admin bo'lib ishlasangiz, boshliqlar tomonidan masalan sizga savol berish mumkin. Nimaga xodimlar ish vaqtida Facebook, YouTube yoki boshqa bir qancha ko'ngilochar saytlarda o'tiribdi yoki talab qo'yish mumkin boshliqlarda internet qotib qolmasligi kerak, ya'ni stabil holatda ishlash kerak internet, yoki kim internetdan qanday foydalanyapti, qancha trafik ishlatyapti, yoki har oylik audit davomida xodimni bir oy davomida qaysi saytlarga muntazam ravishda kirgani, qancha trafik ishlatganini hisobotini so'rashlari mumkin, yoki agar kompaniyangizda filiallar bo'lsa, filiallar orasida o'zaro VPN tunnel ko'tarib, umumiy tarmoq ko'tarish vazifasi qo'yilishi mumkin, yoki uydan turib ishlamoqchi bo'lganlarga siz VPN tunnel ko'tarib berasiz, ular bemalol sistemaga kirib ishlashi mumkin. Va mana shu bir qancha savollarga bizga Kiyev kantori oson yechim bera oladi. Kiyev kontrollerga vazifasida bajaruvchi bir qancha analog dasturlar bor, mavjud. Misol uchun bir nechtasi sanab o'tsam, bular bo'lishi mumkin: PrefSense, MicroTik Router OS, Fortinet, Sophos, Cisco kompaniyasining FirePort firewalllari bor, Zixel kompaniyasining Zywall degan firewalllari bor, misol uchun. PrefSense'dan tashqari sanab o'tilgan hammasi bular apparatning qurilmada joylashgan, ya'ni dastur apparatning qurilmada joylashgan. Va hamma o'rganuvchi uchun ham oson emas. Ya'ni foydalanuvchi interfeysi, ya'ni admin boshqaruv paneli sodda oson emas. Biza Kiyev kontrolni nima uchun tanladik? Bir nechta afzalliklar bor. Misol uchun tizimni ichida tayyor antivirus, ya'ni Bitdefender borligi. Kiyev kontroli faqat trafikda emas, o'sha trafikda kelayotgan fayllarni ham virus bormi yo'qmi tekshirish mumkin. Misol uchun mana ko'rsatib o'tamiz. Kiyev kontrolida o'zining antivirus funksiyasi, ya'ni bazasi muntazam ravishda обновление bo'lib turadi. FTP'dan yoki SMTP'dan, POP kabi pochta va serverlardan kelayotgan fayllarni ham skan qilib, virus bormi yo'qmi bemalol aniqlay oladi. Xo'p, ikkinchisi Kiyev kontrolida tayyor veb filtratsiya kutubxonasi mavjud. Ya'ni nima u? Turli xil tematikaga mos kutubxonalar mavjud. Masalan, siz saytlarni yopmoqchi bo'lsangiz, uni tematikasiga qarab yopish mumkin. Chunki misol uchun kino, musiqa, o'yin saytlarini yopmoqchi bo'lsangiz, siz bitta-bittalab ularni URL'ini kiritib chiqa olmaysiz. Kiyev kontrolida shunaqa funksiya bor. Filtratsiyani, masalan, mana ko'rib turibsizlar, kategoriya bo'yicha: avtomobil, vrednost upoy, programna obesvechenie, ya'ni virusga oid bo'lgan narsalar bo'lishi mumkin, shpionskiy, ya'ni shubhali programmalar bo'lishi mumkin.
Xo'p. Zagruzki, ya'ni talentlarni yopishingiz mumkin yoki muntazam ravishda keraksiz bo'lgan video fayllar, audio fayllarni yopish mumkin. O'yinlar bo'lishi mumkin. Mana kontepsiz meditsinaga oid yoki narkotikaga oid bo'lgan tematikali trafiklarni, saytlarni yopish mumkin. Oruji, plata za robot, internet. Mana bu yerda masalan razvilichenie, muzikaga oid saytlarni yopsanglar, trafik muzikaga bog'liq bo'lgan qismini, asosiy qismini yopadi. Ya'ni 80-90%ini bemalol o'tkazmaydi. Mana yumor tematikasiga bog'liq, televiziya, kino tematikasiga bog'liq. Faqat galochkani qo'yasizlar, tanlaysizlar. Shu tematikaga, mana sotsialniy sitsiya bor, shu tematikaga mos bo'lgan hamma trafikni yopadi. Va sababini ham ko'rsatib beradi. Mana shu saytni shu tematikaga mos tushgani uchun biz yopdik. Tizim administratorlariga xabar bering degan ko'rinish beradi saytda. Xo'p, keyingi funksiyasi, ya'ni afzalligi, har bitta foydalanuvchi hisobotini aniq, tushunarli, sodda holda taqdim eta oladi. Ya'ni kunlik, haftalik, oylik, muntazam ravishda qaysi saytlardan foydalangan, qancha trafik ishlatgan, o'sha trafikdan qancha qismi qaysi saytga to'g'ri keladi, YouTube'da ko'p o'tirgan, Facebook'da ko'p o'tirganmi, hammasini aniq sodda qilib tushuntirib beradi, ya'ni taqdim qiladi. Va yana bitta funksiyasi cloud orqali, ya'ni my carrier funksiyasi bor. Internet orqali istalgan joydan siz o'zingizni carrier kontrolingizga kirishingiz mumkin va bemalol boshqarishingiz mumkin yoki sozlashingiz mumkin. Va yana boshqa bir qancha funksiyalar bor. Kursimiz davomida har bittasi bilan tanishib chiqamiz. Xo'p, mana rasmda ko'rsatib turilgan carrier controller internetdan kiruvchi va sizning ishxonangizdan chiquvchi trafiklarni umumiy nazoratga oladi. Kiruvchi va chiquvchi trafikni butunlay nazoratga oladi. Misol uchun o'ng tomonga qarasangiz, internetdan kirib kelyapti. Mana Microsoftdan yoki Netflixdan paketlar kirib kelyapti va shu navbatda bir qancha viruslar ham qo'shilib ketgan. Lekin carrier controllerdan o'tgandan keyin masalan Microsoft, ya'ni toza trafik o'tayapti. Bitdefender hisobiga, u antivirus hisobiga viruslarni ushlab qolyapti. Ikkinchi tomonini qaraymiz. Chapda yashil, qizil trafiklar turibdi. Chiqayotganda yashillar chiqyapti. Bu nimani anglatadi? Bu anglatadiki, sizni veb filtratsiyasidan o'tmagan trafiklar qolib ketadi. Ya'ni siz qaysi foydalanuvchi yoki guruhga, YouTube, Facebook yoki bir nechta saytlarni taqiq qo'ygan bo'lishi mumkin. O'sha foydalanuvchi youtube.com deb masalan internetga so'rov jo'natyapti, a carrier controller o'z bu yoqdan ushlab qolyapti-da. Uni so'rovi o'tmayapti, internetga chiqmayapti. Ya'ni oddiy qilib aytadigan bo'lsak, u foydalanuvchi YouTube'ga kira olmaydi. Faqatgina mumkin bo'lgan trafikka internetga chiqib, yana javob qaytib berishi mumkin. Va VPN ko'rsatilgan, masalan, aytib o'tganimizdek, agar filiallar bo'lsa yoki uydan turib ulanish kerak bo'lsa, ya'ni himoyalangan kanal orqali trafik kirib chiqadi. Bu so'rovda esa carrier controllerning hisobotlarni qanaqa taqdim etilishi ko'rsatilgan. Masalan, foydalanuvchini ismi yoki maili bo'lishi mumkin. Ya'ni kim bu ishlashi mumkin, rasmigacha qo'yishi mumkin. Misol uchun bu yerda 11:30, ya'ni bir oylik trafik ishlatganini ko'rishingiz mumkin. Bir oy davomida masalan 4293 MB ishlatgan, tashqaridan kirgan 3600 MB, tashqariga jo'natgan 635 MB. Yoki misol uchun qaysi saytlarda muntazam ravishda ishlatgan, qancha vaqt davomida eng ko'p kirgan saytlarni ko'rsatib beradi. O'sha saytlarni kategoriyasini ham ko'rsatib berish mumkin. Masalan, IT yo'nalishi bo'yicha, agar Facebook, YouTube'da ko'p o'tirsangiz, social media deb ko'rsatib beradi. Bularni hammasini batafsil kurs davomida o'rganib boramiz. Va yana bir savol tug'ilishi mumkin.
Kerio'nu qayerga o'rnatamiz degan. Kerio dasturi ikki xil ko'rinishda ishlaydi, ya'ni hardware aparat ko'rinishda yoki software dasturiy dominant ko'rinishda ishlaydi. Aparat ko'rinishda tayyor qurilmaga Kerio kontrol operatsion sistemasi o'rnatilgan va shu asosda ishlaydi. Mana misol uchun bu yerda internet provayderdan kabel ulansa, bu yerda lokal tarmoq ulanadi. Bu firewall yoki router ko'rinishidagi qurilma. Software ko'rinishidagi qurilma dasturni biz kompyuterga yoki serverga o'rnatishimiz mumkin. Ya'ni install file beradi. Xo'p, kompyuterga deganim sababi bizga kerak kontrol ishlash uchun oddiy kompyuterim yetadi. Katta resurs talab qilmaydi. Uning uchun faqatgina sizda kompyuterda ikkita sitsiyoy karta bo'lishi kerak, ya'ni sitsiyoy interfeys bo'lishi kerak. Bittasi WAN tarmoq uchun, bittasi LAN tarmoq uchun, ya'ni ichkarida ishlash uchun. Yoki asosan ishlatiladigan kompaniyalarda gipervizorlar, ya'ni virtual muhitlarda ishlatiladi. Masalan, MVSXi, Proxmox, Hyper-V, Nutanix va bir qancha gipervizor dasturlar bu o'sha yerga virtual mashina sifatida o'rnatiladi. Kerakgan tur. Kompyuterda ishlatishimiz uchun bizga virtual box ham yetadi. Virtual box, MVRda workstation, ya'ni kompyuter uchun mo'ljallangan versiyalar bu. Hammasini kurs davomida biz qarab o'tamiz. Hop, kurs davomida nimalarni o'rganamiz? Dastlab kursimizda virtual muhitlar bilan tanishamiz. Ya'ni virtual box yoki haqiqiy serverda ishlatiladigan MVSXi dasturi haqida. Kerak kontrol dasturini o'rnatish, boshlanish sozlamani qo'yamiz. DHCP, DNS, NAT protokollar qanaqa sozlanadi, bularni ham ko'rib o'tamiz. Foydalanuvchi va guruhlar bilan ishlash qarab o'tamiz. Hattoki Active Directory bilan integratsiya qilish xususiyatiga ega va eng asosiylaridan biri bu bizga kerak bo'ladigan web filtratsiya, trafik, tezliklar bo'yicha limit, rezerv o'rnatish mumkin. Ya'ni trafik bo'yicha limit qo'yishingiz mumkin foydalanuvchilarga. Bir kun davomida 10 GB yoki bir oy davomida 20 GB trafik qo'yishingiz mumkin. Tezliklar bo'yicha rezerv qo'yish degani, agar sizda internet tezligi 50 megabit bo'lsa, qaysi foydalanuvchiga 20 megabitdan tushmaydigan rezerv qo'yish mumkin, chunki umumiy ishlatilganda internet kanal pasayadi. Masalan, foydalanuvchi oshishni rezerv qo'yish hisobiga undan 20 megabitdan kam bo'lmaydi tezlik. Agar kanal bo'sh bo'lsa, 20 megabitdan balandam ishlash mumkin. Agar kanal juda nagruzka bo'ladigan bo'lsa, kafolatlangan 20 megabitgacha ishlab beradi. Mana shu aytib o'tgan, mana boshlovda qotib qolmasin degan internetga shu narsa tezlik bo'yicha rezerv bo'yicha ishlaymiz. Xo'p, MAC filtratsiya bilan ishlaymiz, ya'ni MAC filtratsiyada keraksiz ulanishlarni oldini olish mumkin yoki faqatgina siz MAC'ni kiritgan kompyuterlarda internet ishlaydi. Kerio VPN klient sozlamasini o'rnatamiz. Tarmoq uskunalari bilan tanishamiz, ya'ni IP tools deyiladi. Ping, trace nima, lookup nima, whois nima, hammasini batafsil tanishib chiqamiz va kurs oxirida statistika hisobotlar bilan ishlashni ko'rsatib beraman. Va albatta jurnaldan loglarni ko'rish mumkin. Loglar juda ham foydali bo'lgan yordamchi. Ya'ni tizimimizda qanaqa kamchiliklar yoki nima o'zgarishlar bo'layotganining hammasini jurnalga yozib ketaveradi. Hattoki masalan hackerga ataka bo'lsa ham kiruvchi trafikda seanslar oshib borish natijasi siz bilishingiz mumkin sizni sistemangizga kimlar hackerga ataka qilayotgan bo'lishi mumkin. Shu hammasini bizga loglar ko'rsatib beradi. Xo'p, kursimizda yakunida sizlardan talab qilinadigan ozgina, ya'ni kichkinagina talablar bor. Ya'ni albatta bizga kurs o'rganuvchilar uchun kompyuter kerak yoki noutbuk kerak. Internet ham bo'lishi kerak. Agar sizda tarmoq bo'yicha boshlang'ich, ya'ni bazaviy tushunchalar bo'lsa, kursni olib ketish yanada oson bo'ladi, chunki
IP nima, maska nima, MAC nima, oddiy protokollar nima. Hop, gateway nima degan masalan oddiy tushunchalar bo'lishi mumkin. Shu narsalarni bilsanglar yanada oson bo'ladi. Ya'ni bu narsalarni o'rganish uchun alohida vaqt ajratmaysizlar. Va eng asosiysi albatta ishtiyoq kerak, mehnat kerak. İştiyakı bu odam, maksadı anık bugün odam, fokusunu yokatmıyor. Yani bitti günler şey kalıp o genelde kıyınçilik bosa izlenedi, bahane topmaydı. Bu uzunlu şahsi tecrübemden kep çıkartayım mı? Hop, kursumuz yakınıda sizlerle faydalı bugün iktibasdan keltirip öteman. Yani uzun ham ko'p amal qilganman. Tajribamdan kelib chiqib gapiraman. Foyda bergan o'zim uchun ham. Masalan, Genri Ford aytgan, sen qila olaman deb o'ylaganingda ham, qila olmayman deb o'ylaganingda ham har doim haqsan. Oddiy, lekin ma'nosi juda aniq. Kerakli. Ya'ni odam o'ziga ishonsa hakkında işte becerişi mümkün. Ahakisi ki en yakış investisyon bu bilim yetkilgen investisyon. İnvestisyon bilesle bu pul tükesle aslında ki pul apki verirdi. En yakış investisyon bu uzlarızı bilimlerizde tükilgen investisyon. Şu bilen bugünkü dersimizin yakullayımız aziz okuçlar. Savollar bosa. Mana ekranda ko'rsatib o'tilgan Telegram, pochta yoki telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi kurslarda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'linglar.